Sofyon Abu Saloh bir necha oylik urushda jabr ko'rmadi. Isroil harbiy qamoqxonasidan esa tuzalmas nogiron bo'lib chiqdi. Xon Yunuslik taksi haydovchisi bir necha haftalik tergovdan keyin biror ayb qo'yilmasdan ozod qilindi. Uning qaytishi alamli edi. Oyog'im maddalab ko'karib ketdi. Xuddi paxta kabi yumshoq edi. Oradan 7 kun o'tib meni harbiy shifoxonaga olib borishdi. Yarani davolash uchun 2 bora jarrohlik amaliyoti o'tkazishdi. Jarohat bitmadi. Shundan keyin meni oddiy shifoxonaga ko'chirishdi. Shifokorlar 2 tanlovim borligi, biri hayot, boshqasi oyog'im ekanini aytishdi. Isroil harbiylari ham sog'liqni saqlash vazirligi ham bu ayblovlarga javob berishmadi. Hibsga olingan g'azoliklarga tibbiy yordam masalasida xavotirlar ortib bormoqda. Ular hali tergov boshlanmasidan noqonuniy jangchilar deya tasniflanishadi. Shifokorlarga ko'ra, hatto davo olishayotganida ham ularning ko'zlari bog'lanib, kishanlab qo'yiladi. Bu ayblovlar asosan Stetemandagi harbiy bazadagi dala shifoxonasiga qaratilgan. Yuqori lavozimli shifokorlardan biriga ko'ra, bemorlarga taglik kiydirilgan va qo'l-oyoqlari yotgan joylariga kishanlab qo'yilgan. Harbiylar, ular bemorlarni 100% chaqaloqqa aylantirib qo'yishgan. Kishanlashgan, taglik kiydirilgan. Ularga suv kerak, ularga hamma narsa kerak. Bu inson qadri qimmatini toptashdir. Harbiylarning bizga aytishicha, tibbiy muassasada yakka tartibda kunlik ko'rikdan o'tadigan mahbuslarning qo'llarini kishanlash xavfsizlikka tahdid bo'lgan taqdirdagina amalga oshirilgan. Tagliklar esa faqat harakatlanishga qiynalgan bemorlarda bo'lgan. Doktor Danchin esa bu kabi choralar barcha bemorlarga hech qanday tekshiruvsiz qo'llanganini aytadi. Hatto yurolmaydigan bemorlarga ham. Agar ular oyoqda turolmasalar, nima uchun kishanlanishgan? Meni bunga javobim yo'q. Bu ahmoqlik. Isroil shifokorlari oktyabr oyida Hamas hujumlaridan keyin ham jangchilar va ham ularning isroillik jabrlanuvchilarini davolashiga to'g'ri kelgan. Aksariyat mahbuslar hech bir ayblovsiz qo'yib yuborilgan. Ammo ayrim shifokorlar bu masalada murakkab his tuyg'ularga ega. Ikki tibbiyot xodimining bizga aytishicha, bemorlarga og'riq qoldiruvchi dori berilmagan va ulardan biriga ko'ra bemor chidab bo'lmaydigan og'riqda bo'lgan. Biz Yoni deb ataydigan bu erkakning aytishicha, bu voqea oddiy shifoxonada ro'y bergan. Uning aytganlarini jurnalist o'qib beradi. Bir voqeani bilaman. Og'riq qoldiruvchi dorilarni bermaslik qarori aynan jarrohlik amaliyoti payti bir bemorga nisbatan olindi. Tasavvur qiling, bemorning ko'zlari yopiq. Siz uning tanasida jarrohlik amaliyotini o'tkazyapsiz. U bu haqda bilmaydi. Bu jabr qilishmi yoki davolashmi? Ayni holatda bular o'rtasidagi farq kam. G'azolik mahbuslarni harbiy qarorgohlarida davolash shifokorning axloqiy tanloviga javob bo'lishi kerak edi. Ammo bu murakkab tanlov va jumboqlar hamon mavjud. Ulardan biri menga State Hermondagi bu shifoxona yopilgan kuni bayram qilamiz deb aytdi.